Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Dostonga boruvdik. Dadasi buyragini bergan. 8 oy yaxshi yurdi, undan keyin u ham astasi berib, nima ishlamay qoldi, yana dializga tushdi. Necha yoshdasiz? 22. 22. Agarda Dostonbek uchun bir o'zingizlarda kelib ziyorat qilib yoki yordamingiz bo'lsa, plus 996 bilan 704-79-74-79 da Telegram, WhatsApplarımız var. Assalamu alaikum, hürmetli bizi gördürgen yaxshi insanlar. Allah razı olsun, her şeylerden kalitken eksenliler, Allah tabir kısın. Kança videolarımız yokçiliğinden, kıyınçiliğinden çıkarttı. Hani Dostonbek'de halatını her birimiz gördürdüz. O bu halatta yakgarlığını, ibadda davalanışlıkta ya bir çetelliğe çıkışlık için biraz da katta katta sunmalar gereği bulab. Albatta shu Dostonbek hayotda yana bir yurib, yana bir shunday bir hayot qilishlikka sizda yaxshi insonlar sababchi bo'lsa, xursand bo'lardi. Dostonbekni mana holatini mana sizlarga ko'rsatyapmiz. Hurmatli jamoatlar, shu videolarimizni ham Alloh uchun tarqatib qo'yasizlar degan umiddamiz. Bismillahir Rohmanir Rohim. Birinchi bayt. Yaqulul abdu fi ba'dil amali li tawhidin bi nazmin kalla ali. Banda imlolar avvalida tavhidni bayon qilish uchun durlardek nazm bilan aytadi. Nazmi bayoni so'z boshlar, imlolar boshida banda durlardek nazmla tavhid haqida. Demak, birinchi darsimiz tavhidning bayoni bo'ladi birodarlar. Alloh azza va jallaga hamd sanolar, payg'ambarimizga salovatlar bo'lsin. Mana Sirojiddin O'shiy bobomiz o'zining asarini avvalida banda imlolar avvalida aytadi deb boshladi. Har bir banda uchun aytadigan so'zi ahamiyatli hisoblanadi. Chunki har bitta banda 3ta narsadan qiyomatda hisob kitobga tutiladi. 3ta narsadan mas'ul bo'ladi: tilidan, qalbidan va a'zolaridan. Mana shu qilgan amallari, shu 3 a'zosi bilan qilgan amallardan qiyomatda inson so'roqqa tutiladi, hisob kitob qilinadi. Mana shu insonning a'zolaridagi eng xatarlisi til hisoblanadi. Til. Kufr kalimasini ham til aytadi, iymon kalimasini ham til aytadi. Qabul qildim deb harom ayolni o'ziga halol qiladi nikohda va taloq deb turib halol bo'lgan ayolini harom qiladi. Til insonning a'zolaridagi eng xatarlisi. Insonni mana shu tilidan aytgan so'zi qalbiga, qalbidagi kalomga muvofiq bo'ladi. Yoki muvofiq bo'lmaydi. Bundan qat'iy nazar o'sha til bilan aytgan narsasi hisob bo'ladi. Ya'ni hazlashib turib taloq desa ham taloq tushadi. Niyat qiluvdimi, qilmadimi muhim emas, tilidan chiqdimi javobgar bo'ladi bu narsaga. Har bitta mukallaf bandaning tilidan chiqayotgan so'zlarini mana shu yelkasida o'tirgan 2 farishta yozib turadi. Talaffuz qilinadigan so'zlarning eng sharaflisi va eng oliysi bu shahodat kalimasi va undan keyin rost so'zlar. Inson bolasi talaffuz qiladigan tili bilan so'zlarning eng yomoni shirk, kufr va undan keyin yolg'on va gunoh bo'lgan so'zlar. Shuning uchun har bitta banda og'zidan chiqayotgan so'zga, tili talaffuz qilayotgan so'zlarga diqqat e'tiborli bo'lishligi kerak bo'ladi. Demak, birinchi mas'ul bo'ladigan a'zosi til, ikkinchi mas'ul bo'ladigan a'zosi qalb. Qalbning ishi birodarlar e'tiqod qilish. Inson borki nimagadir e'tiqod qiladi. Shuning uchun insonning qalbi hech qachon e'tiqodsiz bo'lmaydi. Mo'min odamning e'tiqodi iymon bo'lsa, kofir odamning e'tiqodi kufr. Endi kimdir men umuman hech qanaqa e'tiqodim yo'q desa, yolg'on gapirayotgan bo'ladi. Chunki uning ham e'tiqodi bor. O'sha hech qaysi narsaga e'tiqod qilmaslik uni e'tiqodi. Tushunarlimi? Men hech narsaga ishonmayman deyotgan odam ham o'sha hech narsaga ishonmaslikka ishonadi. Kishining qalbi e'tiqodsiz bo'lmaydi. Ana shu mas'ul bo'ladigan biz ikkinchi a'zoyimiz qalb,
Va mana shu qalbdagi eng muhim ishlardan bittasi niyat hisoblanadi. Kishini qilgan savob amali unga savob bo'lib yozilishi uchun, kishini qilgan gunoh ishi unga gunoh bo'lib yozilishi uchun niyat bo'lishligi kerak. To'satdan bo'lib qolgan ish savobli ish bo'lsa u sizga savob bo'lib yozilmaydi. Chunki beqasd qildingiz-da uni. To'satdan bo'lib qolgan gunoh ish sizga gunoh bo'lib yozilmaydi, chunki niyat qilmadingiz-da bu narsaga. Innamal a'malu binniyat. Demak, birinchi mas'ul bo'ladigan a'zoimiz til, ikkinchisi qalb. Har bitta mukallaf bandani zimmasiga farz bo'lgan e'tiqod nima desa, Allohga va uning nozil qilgan narsalariga e'tiqod qilishlik, iymon keltirishlikdir. Bandaga e'tiqod qilishiga farz bo'lgan narsa bu Allohni birligiga, borligiga iymon keltirishlik. Uchinchi, siz bilan biz mas'ul bo'ladigan a'zolarimiz bu mana shu jasadimizdagi a'zolar. Ko'zimiz, quloqimiz, oyog'imiz, qo'limiz va mana shu narsalar haqida ham albatta biz qiyomatda so'roqqa tutilamiz. Demak, 3 narsani hal qildik. Banda tilidan, qalbidan hamda a'zolaridan mas'ul bo'lar ekan. Shuning uchun birodarlar, ota-bobolarimiz dastlab siz bilan bizga ta'lim beradigan kalimalarni o'rganishga qattiq e'tibor qaratgan. Eslasanglar, o'sha opa-dadalar, katabular o'tirib olib, kichkina bolalariga kalima aytishni o'rgatgan. Hali bu bolalar bironta harf tanimaydi. Na mo kiril harfini, na arabiy harfni tanimaydi, lekin tili chiqib gapirishni boshlaganda shunga bobolarimiz, momolarimiz xaris bo'lgan. O'tirib la ilaha illalloh qaytar degan. Qur'on o'qishlikdan avval, diniy amallarni qilishlikdan avval hali bu bolalarimiz balog'at yetmasdan turib kalimaga farzandlarimizni nima qilgan, ota-onalarimiz o'rgatgan, kalimani ularga yodlatgan. Va bu o'ta muhim narsa. Ahmad Hodi Maqsudiyni qalamiga mansub muallimi soni kitobi bor. Bu yerda o'sha muallimi soni uyda bo'lmagan bironta odam bo'lmasa kerak. Kim Qur'on o'qisa, kim bir diniy ilm o'rganaman desa, albatta mana shu muallimi sonini o'qiydi. Ana shu muallimi sonida arab alifbo harflarini tugatgandan keyin, harflarni bir-biriga qo'shib, urishtirib o'qishni o'rganishdi, o'rganganidan keyin Qur'onga tushishlikdan avval birinchi kalimalar keladi. Iymonning 7 kalimasi deymiz. Shu kalimani ko'rib chiqamiz bir qator. Ya'ni siz bilan biz bilishimiz kerak bo'lgan hammamiz kalimalar akalar. Chunki iymon nima ekanligi mana shu kalimalardan o'rganamiz va shu kalimani aytishlik bilan iymonimiz to'liq bo'ladi. Birinchisi, kalima-i toyiba. La ilaha illalloh Muhammadun rasululloh. Allohdan o'zga iloh yo'q, Muhammad alayhisalom Allohning elchisi. Ya'ni la ilaha illalloh. Allohdan boshqa ibodat qilinishlikka loyiq bo'lgan ma'bud yo'q. La ilaha illalloh Allohdan o'zga iloh yo'q. Muhammad rasululloh. Bu kalima, kalima-i toyiba, pokiza kalima yoki yoqimli kalima deyiladi. Fitrati aynimagan har qanday odamga bu kalima yoqadi. Muhammad rasulullohning 2 ma'nosi bor. Muhammad sallallohu alayhi vasallam Alloh tanlab olgan banda. Ikkinchi ma'nosi Muhammad alayhisalom payg'ambarlarning, rasullarning eng oxirgisi. Ikkinchi kalima kalima-i shahodat. Ashhadu an la ilaha illallohu va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu. Guvohlik beraman. Allohdan o'zga iloh yo'q. Guvohlik beraman. Muhammad alayhisalom Allohning bandasi va rasuli. Mana shu ikkala kalimani aytgan odam musulmon ekanligi dalili ko'rinadi. Shu 2 kalimani aytgan odam musulmon ekanligi isbotlanadi. La ilaha illalloh Muhammad rasululloh, ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu. Bu aqida darslari birodarlar. Bu aqida ilmi birodarlar. Aqida ilmi juda ham xatarli narsa. Aqidasi buzuq bo'lgan odamni bironta amali qabul bo'lmaydi. Aqidasi buzuq odamni bironta amali qabul bo'lmaydi, namozi ham, ro'zasi ham. Shuning uchun eng muhim narsa. 3-chi kalima. Kalima-i tavhid. Mana domlalarimiz namozdan keyin tasbihni aytib o'tirib o'qiydigan kalima. La ilaha illalloh vahdahu la sharika lah.
lahul mulku ve lahul hamd, yuhi ve yumit, ve huve hayyun la yamut, biyedihil hayr, ve huve ala kulli şeyin kadir. Allah'tan başka ilah yok. Onun yekke yeganeliğe, şeriki yokliğe güvahli biremen, mülk hem, hamdu sana hem onukidir. Tırıltıradiyenem o, öldüradiyenem o, u hech qachon o'lmaydigan, doimiy hayot bo'lgan zotdir. Baxt saodat uning qo'lidadir. U barcha narsaga qodirdir. Ya'ni tavhid degan so'zni lug'aviy ma'nosi yakkalash, yagonada bilish ma'nosida bo'ladi. Istilohiy ma'nosi esa abadiy, barhayot zotning yagona ekanligini tasdiqlash tavhid deyiladi. Abadiy, barhayot bo'lgan Allohni yagona ekanligini tasdiqlashlik tavhid deyiladi. Dinimiz birodarlar tavhid dini. 4-chi kalima. Kalima-i raddul kufur. Ya'ni kufrni rad qilishlik kalimasi. Allohumma inni a'uzu bika min an ushrika bika shay'an a'lamu va astaghfiruka lima la a'lamu innaka anta allamul g'uyub. Ey Alloh, sendan o'zim bilib turib biror narsani senga sherik qilib qo'yishimdan panoh so'rayman. Bilmagan narsalarimda esa meni kechirishingni so'rayman. Albatta sen barcha narsalarni bilguvchi bo'lgan zotsan. Shirk. Alloh taologa biror bir mahluqni teng deb bilishlik. Ismida, sifatida, fe'lida Allohga bir narsani teng deb bilishlik, o'xshash deb bilishlik shirk deyiladi. Bilib turib senga shirk keltirib qo'yishdan, bilmasdan shirk keltirib qo'yishdan panoh tilayman. Shu kalimani İhlos bilan aytib yurgan odamga, birodarlar, mu'min kishiga katta kichik shirklardan xalos bo'lishlik va'dasi berilgan. Kichkina shirk bu riyo. 5-chi kalima. Astagfirulloh. Astagfirulloh. Astagfirulloh ta'ala min kulli zambin aznabtuhu amdan aw xato'an, sirran aw alaniyatan va atubu ilayhi min az-zambi allazi a'lamu va min az-zambi allazi la a'lamu. İnneke ente allamul guyub. Allah'tan mağfirat sorayman. Allah'tan mağfirat sorayman. Allah'tan barcha kastan kılgen günahlarımını ham, ya ki bilmezden kılıp koygen yaşırın ve aşkara günahlarımını ham, keçirişini sorayman. Unga biladigen günahlarımdan ham, bilmeydigen günahlarımdan ham tavba kılaman. Ey Allah'ım, elbette sen barcha gayiplarını buluvchi zotsan. Demek İhlas bilen astagfirullah deyiş, bu Allah'tan günahlarımı keçir deyip mağfire soruşluydu bildirildi. 6. kelime, kelime-i temcid. Subhanallah, velhamdülillah, ve la ilahe illallah, ve allahu akbar, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim, ma şa'allahu kâne, ve ma lem yeşe, lem yekun. Subhanallah, Allah'ını pakleyemen. Velhamdülillah, hamdü sana Allah'a bosun. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Küç kuvveti yok, meğer Allah bilen var. Ma şa'allahu kâne. Allah ne mani haklayan bosa bu oldu. Ve ma lem yeşe, lem yakun. Ne mani haklamayan bosa şu iş, bu madı. 7. kelime. İman-ı mücmel. Âmentu billahi kemâ huve bi esmâihi ve sifatihi ve kabiltu cemî'a. Ahkamihi. Allohga uning ismlari va sifatlari qanday bo'lsa, shunda iymon keltirdim hamda uning barcha hukmlarini qabul qildim. Allohga uning ismlari va sifatlari qanday bo'lsa, shunda iymon keltirdim. Umumiy, mujmal aytib qo'yildi. Alloh mendan nimaga e'tiqod qilishini talab qilgan bo'lsa, shunga iymon keltirdim. Tafsilotini bilmaysiz-da, chunki yeysiz. Allohning yuzi deyapti, u qanaqa? Allohning qo'li deyapti. Alloh taolo dunyo osmoniga tushadi deyapti. Qiyomatga keladi maydoniga deyapti. Uni tafsilotini bilmaysiz-da. Siz aytasizki, Alloh mendan nimani e'tiqod qilishimni so'ragan bo'lsa, nimani e'tiqod qilishimni talab qilgan bo'lsa, o'shinga e'tiqod qildim. Bo'ldi, qutuldingiz. Imom Azam Fiqhul Akbarda aytadi. Mu'min odam aqidasiga tegishli bo'lgan ishlarda birontasida shubhaga kirib qolsa, darrov Allohning huzurida qanday e'tiqod qilishligim to'g'ri bo'lsa, shunday e'tiqoddaman deb qo'ysin deydi. Agar bir odam aqidaga tegishli nozik masalalarda aniq ilmi bo'lmasdan ikkilanib qolgan bo'lsa, iymondan chiqib qoladi akalar. O'shunda Imom Azam aytayaptiki,
Allohning huzurida qaysi e'tiqod to'g'ri bo'ladi? Nima deb e'tiqod qilsam to'g'ri bo'ladi Allohning nazdida? Men o'sha e'tiqoddaman deb qo'yish kerak. Bu qachongacha ishlaydi bu? O'sha ikkilanayotgan masalasini so'rab tushuntirib beradigan, ya'ni so'rab bilib oladigan bir olimning oldiga borguncha shu e'tiqodda turishligi to'g'ri bo'ladi. Bir domladan borib shu masalani aniq qilib olguncha ikkilanyaptimi? Allohning huzurida qanday e'tiqod qilishim to'g'ri bo'ladi? Shu e'tiqoddaman men deb qo'ysa, o'sha domlani topib borguncha shu e'tiqodda turadi. Agar shubhalansa iymondan chiqib ketadi. 7-chi kalimamiz iymon mujmal deganda qat'iy ishonilishi kerak bo'lgan kalimalarni qisqa bo'lindasi tushuniladi. Kimga tavhid ilmining daqiq, nozik joylaridan biror narsa mushkul bo'lib qolsa, darhol ushbu kalimalarni ixlos bilan o'qishi va zudlik bilan uni biladigan kishidan so'rab olishi lozim bo'ladi. 8-chi kalima iymon mufassal. Batafsil iymon. Endi iymon keltirishimizi tafsiloti. Nimalarga ishonamiz? Amantu billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi va yawmil akhir va qadari khayrihi va sharrihi minallohi ta'ala va ba'thi ba'dal maut. Biz nimalarga iymon keltiramiz? Allohga, uning farishtalariga, kitoblariga, payg'ambarlariga, oxirat kuniga, qadarning yaxshisi ham yomoni ham Allohdan ekaniga, o'lgandan keyin qayta tirilishga iymon keltirdim. Iymon mufassal deganda mu'min kishi qat'iy ishonish kerak bo'lgan narsalarning asoslari shuniladi. Siz bilan biz bilishimiz kerak bo'lgan, yoddan bilishimiz kerak bo'lgan va e'tiqod qilishimiz kerak bo'lgan kalimalarni o'rgandik. O'shi rahmatullohi alayh so'z boshlar, imlolar boshida banda deb o'zini Allohning bandasi ekanligini tan olyapti, o'zini Allohning bandasi ekanligini e'tirof qilyapti. Mana shu abd, banda degan so'z birodarlar, inson bolasiga beriladigan eng oliy maqom, eng oliy martaba, eng oliy sharaf. Allohga qul bo'lish. Payg'ambarimizning ismlaridan Muhammad, Ahmad, Mahmud, u zotga xitob qilinganda Rasululloh, Nabiyulloh deyiladi. Lekin Alloh azza va jalla payg'ambarimizni bir necha o'rinlarda abd deb zikr qildi. Qul, Allohning quli. Va bu Muhammad alayhisalom uchun eng katta sharaf edi. Qur'on nozil qilgan Alloh azza va jallaga hamd aytish o'rnida ham payg'ambarimiz abd dedi. Kahf surasi Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitaba va lam yaj'al lahu ayvaja. Qur'onni o'zini bandasiga, quliga nozil qilgan Allohga hamd sano bo'lsin dedi. Allohga hamd etish kerak bo'lgan o'rinda payg'ambarimizni banda deyapti, abd deyapti. Ogohlantiruvchi payg'ambar qilib yuborganlarga xabar berilganda ham banda deyildi. Tabarakallazi nazzalal furqona ala abdihi liyakuna lil alamina nazira. Olamlarga ogohlantiruvchi bo'lish uchun o'z bandasiga furqonni nozil etgan zot barakotlidir. Yana payg'ambarimiz hayotida bo'lgan muhim ishlardan Isro voqiyasi. Makka mukarramadan Baytul Maqdisga, Quddusga Rasululloh bir kechada sayr qildi. Isro deyiladi bu voqiya. Payg'ambarimiz hayotda bo'lgan eng muhim voqealardan bittasini aytganda ham Rasulullohni Alloh meni bandam deb, ya'ni abd kalimasi bilan aytadi. Subhanallazi asro bi abdihi. Ana shu o'zining bandasini sayr qildirgan Alloh taolo har qanday aybdan pok. Demak, yuqoridagi oyatlardan ma'lum bo'ladiki, inson bolasi uchun eng katta maqom, eng katta martaba, sharaf bu Allohning bandasi, Allohning quli bo'lishlik. Shuning uchun Sirojiddin O'shi imlolar boshida banda deyapti. Siz bilan biz uchun eng katta sharaf Allohning quli bo'lishlik. Mana endi tavhidning ta'rifi. Tavhid so'zining lug'aviy va islohiy ma'nolari. Tavhid so'zi ismi masdar bo'lib, lug'aviy ma'nosi yakkalash deganini bildiradi. Islom tavhid deydi. Allohni yakkalashlikni o'rgatadigan din. Endi Qomusul Muhitda tavhid yolg'iz Allohga iymon keltirishlik deyilgan. Mulla Ali Qori tavhidni quyidagicha ta'riflaydi. Huwa isbatul vahdaniyati lizzati samadaniyati.
abadiy barhayot zotning yakka yagonaligini tasdiqlash tavhid deyiladi. Abadiy barhayot zotning yakka yagonaligini tasdiqlash tavhid deyiladi. Endi Aqidatut Tahoviyani sharhini yozgan Muhammad Anvar Badaxshoniy shunday deydi. Tavhid haqida. An yatabarra al insanu an jami'i wujuhil ishroki billah wa ya'taqida anna Alloha subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lah. لا في ذاته ولا في صفاته ولا في افعاله ولا في اسمائه ولا في احكامه انسان اللهга ширк келтиришининг барча кўриништларидан ўзини сақлаб Аллоҳнинг зотида ҳам, сифатларида ҳам, феълларида ҳам, исмларида ҳам, ҳукмларида ҳам шериги йўқ, якка ва yolg'iz эканига эътиқод қилиш тавҳид деилади. Тавҳид шу экан. Юқорида айтилганлардан хулоса қиламиз. Birincisi, Alloh taolo bu koinotdagi biron narsaga o'xshamaydi. Uni bironta kamchiligi yo'q. Ikkinchi xulosamiz. Allohning ismi va sifatlari Qur'onda va hadisda qanday bayon qilingan bo'lsa, ular ana shunday. Uchinchisi, Alloh taoloning ismi va sifatlarini haqiqati qanday ekanini bilishga haloyiq ojiz. Allohning ism va sifatlarini haqiqati qanday ekanini bilishdan barcha ahloyiq ojiz. Masalan, odam keldi deymiz. Odamning nima va qanday ekanligini bilganligimiz uchun, haqiqatini bilganimiz uchun uni fe'lini ham qandayligini bilamiz. U yurib keladi. Endi samolyot keldi deymiz. U ham keldi, bu ham keldi. Samolyotning qanaqa ekanligini, samolyotning nimaligini bilganligimiz uchun, haqiqatini tushunganimiz uchun uni kelishi qanday bo'lishini ham bilamiz. Mashina keldi. Mashinani nimaligini bilamiz, o'shuning uchun kelishini ham bilamiz. Ana shu kelgan narsani haqiqatini, nimaligini bilganligimiz uchun uni biz sifatini ham, fe'lini ham bila olamiz. Endi Alloh taoloning o'zini qanaqa ekanligini bilamizmi? Alloh dunyo osmoniga har kechaning 3-chi qismida tushadi deyildi. Masalan, odam tomdan yerga tushdi. Baliq akvariumga tushdi. Olma yerga tushdi. Demak, tushish degani tevadan pastga tushishlik tushuniladi bizda. Endi Alloh taoloni o'zini qanaqa ekanligini bilmaganimizdan keyin Allohni tushishi qanaqa ekanligini ham bila olmaymiz. Mana shu misollar bilan oson tushunamiz. Aqoid ulamolari ilohiyatga tegishli masalani ikkiga bo'ladi. Allohni borligiga ishonish, Allohni birligiga ishonish. Alloh azza va jalla o'zi haqida shunday dedi. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mana samolyotni bildik nimaligini, haqiqatini, uni sifatlarini ham bilamiz, uni xarakteristikasini ham bilamiz. Endi Alloh taoloni o'zini qanaqaligini biz bilmaganimizdan keyin uni sifatlarini ham haqiqatini bilmaymiz. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Uning mislidek biron narsa yo'q. Allohga o'xshash biron narsa yo'q. Allohga o'xshash biron narsa yo'q. Va u eshituvchi, ko'rguvchi bo'lgan zotdir. Shuning uchun aytayapmiz, Alloh o'zi haqida Qur'onda nima degan bo'lsa, Muhammad alayhisalom Alloh haqida nima degan bo'lsa, shundayligicha e'tiqod qilamiz. Imom Ahmad ibn Hanbal aytadi, Alloh o'zi vasf qilganidan yoki rasuli vasf qilganidan boshqacha vasf qilinmaydi. Qur'on va hadisdan tashqariga chiqilmaydi. Imom Buxoriyning ustozi Nuaym ibn Hammad aytadi. Kim Allohni uning yaratgan narsasiga o'xshatsa, kofir bo'pti. Alloh ko'radi, lekin ko'rishi bizni ko'rishimizda emas. Alloh eshitadi, lekin eshitishi bizni eshitishimizda emas. Tushunyapsizlarmi? Alloh biladi, lekin bilishi bizni bilishimizda emas deb aytib qo'yish kerak darrov. Kim Alloh o'zi haqida vasf qilgan narsani yoki uning rasuli vasf qilgan narsani inkor qilsa kofir bo'pti. Alloh Qur'onda, payg'ambarimiz hadisida Allohning sifatlari haqida gapirdi. Bu narsa yo'q Alloh dedi desa, bu odam ham kofir bo'ladi. Alloh o'zini vasf qilgan narsada va rasuli uni vasf qilgan narsada o'xshash ham, tengi ham yo'qdir degan. Sofolloyir bobomiz aytadi. Ko'ngilda ketsa, ko'zga tushsa har shay erur andin munazzah xoliqi hay. Udur hokimki hukmin o'zga etmas,
aning zotiga hech kim aql yetmas. Tushunalingmi? Insonning aqli Allohning qanday ekanligini idrok qila olmaydi. Chunki insonning aqli zamon va makonning ichidagi narsalarni idrok qila oladi. Endi Alloh taolo zamonni ichida ham emas, makonni ichida ham emas. Demak, insonning aqli yetmaydi Alloh taoloning qanday ekanligini idrok qilishlikka. Shunday ekan, har bir mu'min banda Allohning ism va sifatlarining haqiqati nimadan iborat ekanini bila olmasligiga qattiq e'tiqod qilishligi kerak va bunga kirishmasligi ham kerak. She'rga quloq solamiz. Al ajzu an darkil idroki idrokun wal bahthu an sirri zati robbi ishrokun. Idrok etish fahmidan ojizlik idrok etishdir. Robbning zoti sirini izlash shirk keltirishlikdir. Allohning zotini qanday ekanligini idrok qila olmasligingni idrok qilishing Allohning zotini idrok qilishingdir. Allohning zotini idrok qila olmasganman. Shuni tushunding, demak Allohni tanidingsen. Allohning zoti qanaqa ekanligini meni aqlim idrok qila olmas ekan. Shuni tushundingmi? Demak sen Allohni qanday ekanligini tanibsan. Robbning zoti haqida bahs qilish shirk keltirishdir. Insonda aql qanday idrok qila olmaydi? Qanday desa aytamiz, insonda aqlini taroziga o'xshatamiz. Tillani tortadigan tarozi bor. 200 gram yarim kilogacha tortadi. Yarim kilolik tarozi. Kartishka piyozni tortadigan 300 kilo tortadigan tarozi ham tarozi. Endi katta yuk mashinani yuki bilan tortadigan tarozi nati ham tarozi. 50 tonna 100 tonna tortadi. Hammasini ati tarozi. Endi bir katta yuk mashinani tasavvur qiling. O'zi 50 tonna. Ustida 50 tonna yuki bor. Qancha bo'ldi? Endi shuni tillarni tortadigan tarozini ustiga qo'ysak, nima bo'ladi tarozi? Torta olmaydi, pachaqlanib ketadi. Demak, tarozini chegarasi bor bo'lgandek, insonning aqlini ham chegarasi bor. Ko'zingiz har qancha o'tkir bo'lmasin, 10 kilometrni ko'rar. 10 kilometrni uyog'ini ko'rmasa, 10 kilometrni uyog'ida hech narsa yo'q deysizmi? Yo'q, ko'zingizning chegarasi bor, lekin uyog'ida yana bir 1000 kilometr bor uyog'ida. Shuning uchun inson Allohning zotini qanaqa ekanligini men tasavvur qila olmayman ekan, aqlimga sig'dira olmayman ekan debdimi? Demak, Allohni tanibdi bu odam. Ilahul xalqi mavlana qadimun va mavsufun bi afsofil kamali. Barcha mahluqotlarning ilohi egamiz qadimdir va komil sifatlar bilan sifatlangandir. Alloh qadim bo'lgan zot va hamma sifatlari komil. Komil sifatlarning egasi bo'lgan zot. Nazmi bayoni: Egamiz qadimdir, olam ilohi benuqsor, komildir uning sifati. Mo'min odamni Robbisi bilan bo'ladigan odoblari haqida suhbat qilgan edik. Biz o'tgan darsimizda 4 ta odobini o'qidik. Birinchi navbatda mo'min odam Robbisi subhanahu va taologa nisbatan muhabbatli bo'lish kerak. Va bu muhabbat boshqa hamma muhabbatlarning ustida turish kerak. Qolgan hamma muhabbat Allohning muhabbatidan kelib chiqish kerak. Ya'ni biz nimani yaxshi ko'ramiz? Alloh nimani yaxshi ko'rsa. Biz nimani yomon ko'ramiz? Alloh nimani yomon ko'rsa. Mo'min odamda bir narsani yaxshi ko'rish yoki yomon ko'rishlik o'zini ixtiyoridagi narsa emas. Alloh yaxshi ko'rgan narsani yaxshi ko'radi, yomon ko'rgan narsani yomon ko'radi. Ikkinchi odobi zikr. Ya ayyuhallazina amanu zkurulloha zikron kathira. Ey iymon keltirganlar, Allohni ko'p zikr qilinglar. Alloh taologa nisbatan bo'ladigan ikkinchi odob, demak, Alloh taoloni ko'p zikr qilishlik. Uchinchi odobi Allohning hukmlariga rioya qilishlik. Kishi Allohga muhabbatim bor, Allohni ko'p zikr qilaman desa-yu, hayotda qilayotgan ishlarida Allohning hukmiga itoat bo'lmaydigan bo'lsa, bu odamni muhabbati ham, zikri ham quruq da'vo bo'ladi xolos. 4-chi odobi ixlosli bo'lishlik. Ixlosli bo'lishlik har birta qilayotgan amali mu'minni Allohning rizosi uchun bo'lish kerak. Mana aytdik, mushtarak ishlar bor. Xos ishlar bor. Mushtarak ish nima? Masalan, Alloh taolo bir ishni man qilgan, odamlarning qonunida ham unasa man qilingan. Masalan, o'g'irlik. Shariat islomiyada Alloh taolo harom degan buni. Odamlarning qonunida ham bu musulmon bo'lsin, kofir bo'lsin, odamlar o'zlari yozgan qonunlarida ham o'g'irlik man qilingan, jazolanadi.
Demek insan o'g'irlikdan to'xtayotgan paytda yo Allohdan qo'rqib to'xtayotgan bo'ladi yoki odamlarning qonunidan qo'rqib to'xtayotgan bo'ladi. Mana shu mushtarak amal deyiladi. Endi bunda ishtirok bor ekan, sheriklik bor ekan. Shunda ish bor, faqatgina shariatda u narsa man qilingan. Masalan, nomahram ayolga tikilib qarashlik. Nomahram bo'lgan begona ayolga tikilib qarashlik shariatda harom qilingan, lekin dunyo qonunlaridan birontasida begona ayolga qarashlikni jinoyat deb qaralmaydi. Demak, odamlardan qo'rqishlikni, odamlarning mulohazasi, odamlarning andishasi yo'q. Ko'zingizni nomahram ayoldan tiyayotganingizda bu faqat Alloh uchun bo'ldi, xolis bo'ldi. 5-chi odobi doimo mo'min kishi Robbisi uni kuzatib turganini his qilib turishligi kerak. Bu ham Alloh taolaga nisbatan bo'ladigan eng muhim odoblardan hisoblanadi. Alloh taolo aytadi astagfirullah. Wa'lamu anna Alloha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu. Va bilingki Alloh taolo ichingizdagini albatta biladi. Bas undan ogoh bo'ling. Odamlar bizni qilayotgan ishimizni zohirini ko'radi. Qalbimizdagini bila olmaydi ular. Alloh taolo ichingdagi narsani ham bilib turadi, hushyor bo'lgin deydi. Sufyon as-Savri aytadiki, sen doimo unga biror ish maxfi bo'lmaydigan zot kuzatib turganini his qilib turishing, va'dasiga xilof qilmaydigan zotdan umidvor bo'lib turishing, jazolashga qodir zotga isyon qilishdan saqlanishing lozim. Jabroil alayhissalom hadisiga murojaat qilsak, 3 ta narsani so'raydi. Islom nima, iymon nima, ihson nima? Islom bu 5 ta narsa. Iymon 7 ta narsaga ishonish. Ihson nima deganida antabudallohi ka annaka tarohu. Allohni ko'rib turganingdek ibodat qilishing. Endi Alloh taoloni ko'ra olmaysan, lekin Alloh seni ko'rib turadi deydi. Mu'min his qiladi. Hech kim ko'rmagan joyda ham gunohdan tiyila oladi. Bilingki, nima xato yo'l qo'yayotgan bo'lsak, qanday gunohga qadam bosayotgan bo'lsak, nima kamchilik bo'layotgan bo'lsa, bilingki, buni sababi bitta, ilmsizlik. Ilmsizlik. Ha bu Allohni qanday zot ekanligini tanimagan odam Allohdan qo'rqa olmaydi talab darajasida. Masalan, podvalga tushib turib, aroqni ichaveradi. Kamera yo'q-da u yerda. Odamlar ko'rmaydi-da u yerda. Shuning uchun avvalambor Allohni tanish kerak, o'zini taniganidek. Mana ruhiy tarbiya darslarida o'tdik. Rasululloh aytdilar: "Man arafa nafsahu arafa robbahu." O'zini tanisa inson, keyin Robbisini taniydi. Robbisini tanigandan keyin biladi Robbisi bilan qanaqa muomala qilish kerakligini. Birinchi odobi nima bo'ldi? Allohga muhabbatli bo'lish. Ikkinchisi zikr, uchinchisi Allohning hukmlariga rioya qilish, to'rtinchisi ixlosli bo'lish, beshinchisi Allohni kuzatib turganligini nima qilish? His qilish. Oltinchisi Allohdan qo'rqish. Bu ham eng muhim odoblardan biri. Allohdan taqvo qilish. Taqvo degani qo'rqish. Taqvo nima? Har bitta bosayotgan qadamingizni qarab bosish, har bitta gapirayotgan so'zingizni o'ylab gapirish va har bitta qilayotgan ishingizni oqibat haqida g'am qilishligingiz. Taqvo mana shunday bo'ladi. Agar inson Allohdan qo'rqmasa, taqvo qilmasa bu beodoblik hisoblanadi. Endi mana shu beodobligi Alloh taologa nisbatan isyon qilishga olib boradi. Alloh taolo aytadi: "Va xofuni in kuntum mu'minin." Agar sizlar mu'min bo'ladigan bo'lsanglar, mendan qo'rqinglar dedi. Mendan qo'rqinglar. Allohdan qo'rqish banda uchun eng muhim ishlardan bo'lganligi uchun olimlar, orif zotlar doim odamlarni taqvoga targ'ib qilib turishgan. Ana shu hikmatli so'zlardan ba'zilarini o'qib beraman. Abul Qosim Hakim aytadi: "Kim biror narsadan qo'rqsa, o'sha narsadan qochadi. Kim bir narsadan qo'rqsa, shundan uzoqroq tomonga, undan uzoq bo'lishga qochadi. Ammo kim Allohdan qo'rqsa, Allohga qarab qochadi." Fafirru ilalloh. Alloh tomonga qochinglar deydi. Ayg'ini ko'rdingiz? Qochasiz undan uzoq bo'lish uchun. Qo'rqan tarafdan qochiladi odatda boshqa tomonga. Ammo Allohdan qo'rqqan odam Allohdan qochmaydi. Allohga qarab qochadi. Bishrul Xofi aytadi:
Allohdan qo'rqish faqat taqvoli insonlarning qalbiga kelib joylashadigan mulkdir. Abu Hafs aytadi. Xavf qalbning chirog'idir. Qalbdagi yaxshi va yomon narsalar ushbu chiroq bilan ko'riladi. Qalbida qo'rquv bor odam xuddi qalbida chirog'i bor odamga o'xshaydi. Yahyo ibn Moz aytadi. Bechora odam bolasi agar do'zaxdan kambag'allikdan qo'rqanchalik qo'rqanida albatta jannatga kirgan bo'lar edi. Biz kambag'al bo'lib qolishdan qo'rqamiz. O'shuning uchun shuni chorasini qilamiz. Isrof qilmaylik, topgan pulimizni o'rniga sarflay deymiz. Kasal bo'lishdan qo'rqamiz. O'shuning uchun issiq kiyinamiz, qishda salqintoyga kiramiz, yozda kasal bo'lib qolishdan qo'rqib nimadir qilamiz. Agar inson do'zaxdan ham qo'rqqanda edi, kambag'al bo'lishdan qo'rqqandek jannatga kirgan bo'lar edi. Allohdan qo'rqish gunohdan to'sib turadi insonni, toat ibodatga chaqirib turadi, qalbi doim Allohni eslab turadi. Qalbida Allohdan bo'lgan qo'rquv bor odam boshqa qo'rquv qolmaydi qalbida. Kim aytgani bo'ladi? Fattaqulloha yuallimukumulloh. Taqvo qilinglar, mendan qo'rqinglar deyapti Alloh. Men o'zim o'rgataman hamma yo'qda. Va man yattaqillaha yaj'alahu makhraja. Kim Allohdan qo'rqsa mahrojni beradi. Ya'ni har qanday muammodan chiqib ketish yo'lini beradi. Faqat Allohdan rosa kamiga qo'rqsin. Faqat odamlar ko'rib turganda, odamlar ichida bo'lganda emas taqvosi, uyda bo'lganda ham. Birinchi odob muhabbatli bo'lish. Ikkinchi odob zikrni ko'p qilish. Uchinchi odob hukmlarda doim bo'lish. To'rtinchi odob ixlos. Beshinchi odob Allohni kuzatib turganini bilishlik. 6-chi odob Allohdan qo'rqish. 7-chi odob Allohdan hayo qilish. Eng muhim odoblardan yana bittasi Allohdan hayo qilish. Agar Alloh ko'rib turishini shunday ko'rganimizda qaysi ishlardan to'xtagan bo'lardik? Juda ko'p ishlarimizdan. Mashina o'tib ketayotib qarab qo'ydingiz. Hech kim ko'rmadi. Agar Alloh ko'rib turishini his qilsangiz, uyalishingiz kerak. Alloh taolo hamma narsani ko'rib turadi, hamma narsadan xabardor bo'lib turadi. Mana shu narsaga iymoni komil inson Allohdan hayo qilishligi kerak. Allohdan hayo qilish qanaqa bo'ladi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari o'rgatganlar. Bizda hayo deganda yerga qarab tursanglar, supo bo'lib tursanglar, hayo. Xo'p, hayo nima? Hayo. Har birtamiz o'zimizcha tasavvurimiz bor. Hammamiz o'zimizni hayoli deb bilamiz. Biz o'rganib qolgan, urf bo'lib qolgan hayoda qarasak, hammamiz hayolikka o'xshaymiz. Mana payg'ambarimiz nima deganlar. An Abdullah ibn Mas'udin qala, qala Rasulullohi sallallohu alayhi vasallam istahyu minallohi haqqal haya. Payg'ambarimiz aytdilar, Allohdan chinakamiga hayo qilinglar. Qulna ya Rasululloh, inna lanastahi walhamdulillah. Ya Rasululloh dedi sahobalar, biz alhamdulillah Allohdan hayo qilamiz dedi. Qala laysa zaka walakin al-sihiya min Allohi haqqul haya. Yo'q, sizlar aytayotgan hayo emas. Allohdan chinakamiga hayo qilishlik an taqfaza ra'sa va ma va'a va an taqfaza al-batna va ma hawa va tatazakkara al-mauta wal-bila va man arada al-akhirata taraka zinata ad-dunya. فَمَنْ فَعَلَ ذَٰلِكَ فَقَدْ اِسْتَحْيَ مِنَ اللّٰهِ حَقَّ الْحَيَا. İmam Tirmizi rivayet. Peygamberimiz ettiler. Sen abdurilar. Allah'tan hakiki hayo kılış, başını ve ondaki nasalarını saklaş bilen, karınını ve ondaki nasalarını asraşıngız bilen, ölümünü ve çirip geçişini istebilişiniz bilen buladı. Kim ahiretini haklasa, dünya ziynetini terk kıladı, kim ki uşbularını kılsa, o'sha kishi Allohdan hayo qilgan bo'ladi dedilar. Boshni va unga kelgan narsani, qorinni va unga tushadigan narsani ehtiyot qilish va o'limni eslab tayyorgarlik ko'rishlik. Mana shu haqiqiy hayo dedilar. Kallangizga kelgan birinchi fikrni davom etkizib ketavermaysiz. Shayton chiroyli padachani berib qo'yadi, uyog'ini o'zlab ketasiz. A'udhu billahi minash shayton rojim to'xtatish kerak. Qorningiz nimalarni xolamaydi deyishlikdan. Boshni va undagi a'zolarni tiyish, ko'zni, quloqni, tilni, qalbni gunoh narsalarni qasd qilishdan tiyish, harom ovqatlarni yeyishdan ehtiyot bo'lish,
Mana shu sifatlar kimda topilsa, shu odam haqiqiy Allohdan hayo qilgan bo'ladi. Mana shu aytilgan hadis-i sharifning ma'nolarini olimlar oddiy, sodda yo'l bilan tushuntirib qo'yishgan. Shundan bittasi. Bir kishi Ibrohim adahamni oldiga kelib, "Ey Abu Ishoq, nafsim gunoh ma'siyatlarga botib ketdi. Shu gunohdan tiyilishligim uchun sizda bir narsa bormi? Sizda biror narsa bormi? Bering," dedi. Ibrohim aytdi. "Aytadigan nasihatlarimni eshitib, rioya qilsang, qabul qilsang gunohlardan oson tiyilasan," dedi. "Ayting," dedi. Beshta xislatni eslatdi Ibrohim adaham. Birinchisi, Alloh taologa isyon qilmoqchi bo'lsang, Alloh bergan rizqni yema, dedi. Haligi kishi, "Undan nimani yeyman?" dedi. "Hamma narsa Allohni bergan rizqi-ku," dedi. Ibrohim adaham aytdi, "Una bo'lsa," dedi, "qanday qilib gunoh qilasan? Allohni bergan rizqini yeb turib, yana Allohga isyon qilgani uyalmaysanmi?" dedi. Ikkinchisi, Alloh taologa isyon qilmoqchi bo'lsang, Allohni yaratib qo'ygan yerida turma, dedi. Haligi odam aytdi, bu birinchisidan ham qiyin-u. Mag'rib ham, mashriq ham Allohniki bo'lsa, Allohni yeridan boshqa qayerga borib turaman, dedi. Ibrohim aytdi, "Ey inson, uni bergan rizqini yesang, uni yaratib qo'ygan yerida turgan bo'lsang, qanday qilib gunoh qilishga jur'at qilasan? Qanday gunohni o'zing yeb bilasan?" dedi. Haligi odam, "Yo'q, yeb ko'rmayman o'zimga." Uchinchisini ayting, dedi. Allohga isyon qilmoqchi bo'lsang, u seni ko'rmaydigan bir joyni topganda o'sha yerga borib qiling, dedi. Haligi odam, "Ey Ibrohim, nima deganingiz bu? Alloh taolo hamma sirdan xabardor bo'lsa, qalbdan kechayotgan narsani bilib tursa, biror narsa Allohdan maxfiy bo'lmasa, qanday qilaman bu ishni?" deganida, "Ey odam bolasi," dedi. "Allohni bergan rizqini yesang, Allohni yaratgan yerida tursang, Alloh hamma narsani bilib ko'rib turganidan xabardor bo'lsang, qanday jur'at qilasan gunoh qilgani?" dedi. To'rtinchisi, agar o'lim farishtasi oldinga kelsa, aytginki, "Meni jonimni olmay tur, tavba qilib olay, menga ozgina muhlat ber," degin. Haligi savol so'ragan, "Gapimga quloq solmaydi-yu," dedi. Ibrohim ham aytdi, "Agar tavba qilib olishing uchun o'limni o'zingdan nari qilib tura olmasang, joningni olgan kelgan paytda orqaga surish imkoniyating bo'lmasa, qanday qilib najotdan umid qilasan?" dedi. Nima-nimani aytdi? "Alloh bergan rizqini yema, Allohning yerida turma, ko'rmaydigan joyga bor, ajal kelganda narax turib turdi." Beshinchisi, qiyomat kuni zaboniyalar, ya'ni do'zaxda do'zaxilarga azob beradigan farishtalar seni do'zaxga olib ketishga kelishsa, ular bilan birga bormay qo'yar, dedi. Haligi kishi, "Ular bunga qarab o'tirmaydi-yu," dedi. "Unday bo'lsa, najot topishdan qanday umidvor bo'lyapsan?" dedi. Ibrohim, yetadi, dedi. Biz gunohdan tiyilmoqchi bo'lsak, mana shu 5 ta narsani eslaylik. Alloh bergan rizqni yeb turib, Alloh yaratgan joyda turib, hamma narsani bilishini bilib turib, o'limda o'zimizdan nari qila olmasligimizni bilib turib, farishtalarga gapimiz o'tmasligini bilib turib, gunoh qilishlikka inson jur'at qilishi aqldan bo'ladimi? Allohga bo'lgan muhim odoblar, birinchisi, muhabbatli bo'lish, ko'p zikr qilish, hukmlarga rioya qilish, ixlosli bo'lish, Allohni kuzatib turishini his qilish, Allohdan qo'rqish, Allohdan hayo qilish. Sakkizinchisi, Allohdan taqvo qilish. Taqvo, birodarlar, bu dinimizdan ko'zlangan asosiy narsa. Tijorat qilayotganda taqvo bo'lish kerak. Mashina minayotganda taqvo bo'lish kerak. Oila bilan o'tirganda taqvo bo'lish kerak. Ko'chada yurganda, turganda har bitta ishda taqvo bo'lish kerak. Taqvo bu Allohdan qo'rqishlik. Allohdan qo'rqishlik. Abu Abdulloh Ro'zboriy aytadi, taqvo seni Allohdan uzoqlashtiradigan narsadan o'zingni olib qochishingdir. Ibn Atoat aytadi, taqvoning tashqi va ichki tarafi bor. Tashqi tarafi shariat hukmlariga rioya qilish, ichki tarafi esa ixlos va niyat. Taqvoni birodarlar juda ham foydalari ko'p. Alloh taolo taqvodor odam bilan birga bo'ladi. Astagfirullah. Innalloha ma'allazina taqav valladina hum muhsinun.
Alloh kim bilan birga bo'ladi? Taqvodorlar bilan birga bo'ladi. Alloh kim bilan birga bo'ladi? Muhsinlar bilan. Chiroyli amal qiladiganlar bilan. Endi Alloh siz bilan birga bo'lsa, siz nimani yo'qotdingiz? Alloh siz bilan birga bo'lsa, Alloh o'zi qo'llasa, boshqa birovni qo'llashini kerak yo'q. Chunki butun mahluqotni sizga xizmatingizga solib qo'yadi. Agar Alloh sizni qo'llaydigan bo'lsa. Ammo Alloh tashab qo'ysa sizni o'zini xolingizga, tupurgiz o'ldiradi sizni. Tupurgiz o'ldiradi. Tomoqni yutayotganda shuna tiqilib qoladi, bo'ldi, ketdingiz. Pulingiz ham foyda bermaydi, diplomingiz ham, mansabingiz ham, unvoningiz ham. Alloh taolo aytadi, astagfirullah. Va in tasbiru va tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a. Agar sizlar sabr qilsanglar va taqvo qilsanglar, ularning makri sizga hech zarar qilmas. Innahuma yattaqi va yasbir fa innalloha la yudiyu ajral muhsinin deydi Yusuf alayhissalomning qissasini oxirida. Qur'onda 25 ta payg'ambarning ismi zikr qilingan bo'lsa, ularning hayoti Qur'onda hikoyalari keltirilgan. Masalan, Musa alayhissalomning qissasi 25 ta suraga bo'lingan. 73 o'ringa bo'linib ketgan. 25 ta surada 73 o'ringa. Faqatgina Yusuf alayhissalomning qissasi bir boshlanadi, bir tugaydi. Uzilishi yo'q o'rtada. Ajib qissa. Yusuf alayhissalomning qissasi inson tushkunlikka kirib, siqilib, hayotda bir umidi so'nib, mana shunday bir pachaga chiqib qolganida Yusuf alayhissalom qissasini bir o'qisa yangilanish bo'lib qoladi. Mana shu qissa, ey otajon, men 11 ta yulduzni, oyni va quyoshni menga sajda qilayotganligini ko'rdim deb boshlanadi va oxirida biz aytgan oyat bilan tugaydi. Innahuma yattaqi va yasbir fa innalloha la yudiyu ajral muhsinin. Yusuf alayhissalom quduqqa tashlashdi, qul bo'lib sotilib ketdi, tuhmatga qolib qamoqda o'tirdi. Ana shu mamlakatni, Misrni vaziri bo'ldi, zo'r bo'ldi hayoti. Oxirida aytayapti. Otalar keldi sahrodan Misrga. Otasi, onasi va 11 ta aka-ukalar unga egilishdi, tushini ta'biri ro'yobga chiqdi. Qissani oxirida Alloh aytadi: "Albatta kim taqvo qilsa va sabr qilsa, Alloh muhsin bandalarini ajrini zoya qilmaydi" deydi. Taqvo qiling, sabr qiling, sizni mukofotingiz yo'q bo'lib ketmaydi. Siz taqvo qilasiz 1 yil, 2 yil, sabr qilasiz 3 yil, 4 yil. Keyin nima bo'ladi? Siz kutgan narsani bera olmasa yoki ko'pam tezroq kelmayotgan bo'lsa hali narsa. Nima qilasiz? Nima qilasiz? Shoshib ketasizda, jazavaga tushasizda, norozi bo'lasizda, shuncha sabr qildim, shuncha taqvo qildim, shuncha duo qildim, ijobat qilmadi deb shoshib ketasiz. Yustajabul ahadikum ma lam yastajil degan Rasululloh. Shoshilmasanglarlar duoinglar ijobat bo'ladi. Sizlarda bitta yerlarda duoinglar ijobat bo'ladi, shoshilmasa bo'ldi. Qana qilib shoshiladi yo Rasululloh desa, bir banda aytadi, Robbimga duo qildim, duo qildim, sabr taqvo qilgandan keyin Alloh bermadi deydi. Mana endi bermaydi. Tushunarlimi? Siz uchun 5 yil uzoq vaqt, biz uchun 30 yil uzoq vaqt, Alloh uchun hech narsa emas. Umringiz oxiriga olib qo'ygan edi shu narsani. Yo'q, siz nima qildingiz? Shoshib ketdingiz. Sabr qilmadingiz oxirigacha. Sabr qilingda. Hozirgi yoshlar ayniqsa besabr, hamma narsa bo'lish kerak va birdaniga bo'lish kerak. Unaqa bo'lmaydi, ukalar, unaqa bo'lmaydi. Sizlarning ko'zingizda katta biznesmen, katta pul topyapti. Palonchi bir sportsmen katta chempion bo'ldi. Palonchi odam katta obro'ga ega bo'ldi. Birdaniga bo'lmagan. Yusuf alayhissalom qissasi 22 yildan keyin sajda qildi otasi, onasi va 11 ta ukasi. 22 yil payg'ambarga 22 yil kerak bo'ldi shu maqomga yetish uchun. Yo biz shoshib ketamizda. Agar inson taqvo qilsa, taqvo qilsa, Alloh taolo unga haq bilan botilni ajratishlik qobiliyatini berib qo'yadi. Allohdan qo'rqqan odam ko'zi ochiq bo'lib qoladi. Ishlarning oqibatini ko'radigan bo'lib qoladi. Biz mana bu ruhiy tarbiya darslarida o'tdik. Astagfirullah. Ya ayyuhallazina amanu in tattaqulloha yaj'al lakum furqonan. Ey iymon keltirganlar, taqvo qilsanglar Alloh sizlarga furqonni beradi. Furqon nima? Furqon degani bo'luvchi, ajratuvchi. Ulamolar mana shu furqonni aytadi nimaligini. Taqvo qilinglar, men furqonni beraman deydi. Furqon nima? Furqon nur.
Agar shu furqonni bersa Alloh sizga, oqni oq, qorani qora ekanligini ko'rasiz. Endi taqvoingiz bo'lmasa furqoningiz bo'lmaydi, furqoningiz bo'lmasa yorug'ligingiz bo'lmaydi, ko'z ko'r bo'ladi. Furqon ma'rifat. Riboga pul olganda ham xor bo'lishini o'qidingiz Qur'onda. Olib boyursin, lekin bilasiz, oxiri chataq bo'ladi buni. Sizda ma'rifat bor. Keyingisi basirot. Boshqalar idrok qilmagan narsani, boshqalar ko'rmagan narsani ko'radigan bo'lib qolasizlar. To'rtinchisi ilhom. Ilhom nima? O'sha muammo kelib turgan paytda hech kim yechim topolmayotganda shu yechimni ilhomini Alloh taolo berib qo'yadi sizga. Sizdan chiqadi shu fikr. To'g'ri fikr bo'ldi. Shuni kim berdi? Oxirgisi hikmat. Hikmat nima? Kerakli ishni chiroyli suratda vaqtida bajarish. Yoshlikda katta hikmat nima? Ilm o'qish, hunar o'rganish bo'lmasa. Furqon bo'lsa qo'lingizda, Alloh taolodan taqvo qiluvdingiz, rosakamaga Alloh furqon deb berdi. Shu elakka hisob turaman, nima-nima deb elasiz, kerak emas oshcha narsalar shunday tushib ketadi-da, yirigi qoladi. Likopni ustiga solib qo'yasiz. Pistani, mayizni, yong'oqni, nonni, hamma narsani soldingiz. Xullas, yirik elak. Bunday qilganingizda yirigi qoladi. Hayotdagi g'amlar ham xuddi shu likopdagi narsaga o'xshaydi. U likop tayib butunligi uchun hammasini ushlab turibdi, hammasi kerak deb. Agar elak bo'lganida sizda. Bunday elasiz, dollar narxi oshibdi, siqilmasdingiz. Ha, Alloh beruvdi, shunday kurs tushibdi-da. Ha, narxni oshib ketar ekan desa, Alloh peshonamizga yozgan rizqimiz yimizda. Demak, Furqon bu taqvodorlarga Alloh azza va jalla haq bilan botilni, hidoyat bilan zalolat o'rtasini ajratadigan nurni berib qo'yar ekan. Kimga? Taqvodorlarga. Odoblarni sanaymiz. Allohga muhabbatli bo'lish, zikrda bo'lish, hukmlarga rioya qilish, ixlosli bo'lish, Alloh ko'rib turibdi-da bilish, qo'rqish, hayo, taqvo. To'qqizinchisi Allohga tavakkul qilish. Tavakkul qilish nima? Tavakkul qilish inson o'zi yetmoqchi bo'lgan maqsadga uni olib boradigan sabablarni zo'r qilib qiladi. Qilib o'tirib, endi bu yog'i Allohdan deb xotirjam turadi. Mana shu tavakkul. Odamlar bor, faqat tavakkul qilishni biladi. Bular Allohga nisbatan beodoblik qilayotgan odamlar. Sabab tiqmaydi, faqat tavakkalda o'radi. Hech narsa qilmaydi. Tavakkal Allohga deb o'tiraveradi. Bu beodoblik qilyapti. Endi shunday odamlar bor, sababni zo'r qiladi, lekin Allohga tavakkul qilmaydi, faqat sababiga suyanadi. Bular shirk keltiryapti. Xudoga tavakkal qilgan el na talqonni va na qalqonning g'amini yer. Tavakkal qildi degani nima degani? Bu deydi ekib qo'ydi, dorin chachib qo'ydi, yerda haydab qo'ydi. Bu yog'i parvodigor o'zingdan deydi. Qalqon degani Alloh himoya qoladi deb o'tirolmaydi. Himoya uchun hamma sababni qiladi. Kim yo'q Allohdan deydi. Va man yatawakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Kim Allohga tavakkul qilsa bas uning hisobi Allohning qo'lida bo'ladi. Tavakkal qildingizmi? G'am qilmang, qo'rqmang. Yahyo ibn Muozdan kishi qachon tavakkal qiluvchi bo'ladi deb so'rashdi. U javob berdi: "Qachon Allohning al-vakil ekaniga rozi bo'lsa, ya'ni hamma narsa Allohning qo'lida degan e'tiqod qalbida mustahkam bo'lsa, tavakkalchi bo'ladi." Bishr Xofi aytadi: "Ba'zilar Allohga tavakkul qildim deb turib, Allohga nisbatan yolg'on gapiradi. Agar u Allohga tavakkul qilganida, albatta Robbisining unga qilgan narsasiga rozi bo'lgan bo'lar edi." Ko'rdingizmi? Hamma sharoitni qildingiz, Allohga tavakkal qildingiz. Endi o'shundan keyin siz aytgan ish bo'lmadi. Siz aytgan ish bo'lmay qoldi. Endi rozi bo'lsangiz, demak tavakkulchi ekansiz. Endi shuncha narsani qilsam ham bo'lmadi baribir deyapsizmi? Shuncha sababini qilsam ham natija bo'lmadi men aytganda qadadingizmi? Demak siz tavakkulchi emas ekansiz. Tavakkulchi odam ish bitgandan keyin nima qiladi? Rozi bo'ladi. Kim Allohga tavakkul qilsa, bas unga u zotning o'zi kifoya qiladi. Sofolloyor bobomiz aytganidek, qidirg'on birla rizqing qatra toshmas, ketar qadring qadardan hargiz oshmas.
Voy bu adamlar çi avliyo adamlar bu gende. Şer kılıp şuntrup koyaptı. Şunca yapırken yapımızdı. Geçtiler de. Kıdırgan birle rızkın katara taşmaz. Keter kadirin kadardan hergiz aşmaz. Canini cabbarge bir. Ottan çok kağır. Men kılaman 30. Hudayım kıladı 9. Znaçı 9 idiyken de. Lekin sen 30 kılıçlik ki hareket kılı orasan. Seni işin meşe. Ama 30 kıyanından ki Allah 9 kıp koydu mu? Endi razı bol. Mana şunda tavakkülçü olasan. İbn Ataullah Samarkandi mana şu mavzuga nokta koyup beradi bizge. O kişinin aytgan sözü mana şu mavzumuzga nokta desey boladı. Savabihul ihmam la tuhriqu asvarul aqdar. Peşkadam gayretler kadar tosklarını buza almaydı. Peşkadam gayretler, hat hareketler, ciddi cak mehnetler kadarını tosup koyan devalarını akla bötamaydı, buzu bötamaydı. Onuncusu, Allah için yaxşı görüş gerek, Allah için yaman görüş gerek. Elbette biz kimlerdedir yaxşı görəmiz, kimlerdedir yaman görəmiz. Nimalarınıdır yaxşı görəmiz ve nimalarınıdır yaman görəmiz. Endi o yaxşı görüşümüz ve yaman görüşümüz özümüzü şahsiyetimizden kep çıkıp durup belgilenedi. Palançını yaman görəsiz, nima üçün? Siz ki bir madde grubu yitip koyuyan. Palançını yaman görəsiz, nima ki? Bir madde nanıştaki etkenizde nima kimi koyuyan? Barmayı koyuyan. Sizi şahsiyetinizde tekken için yaman görəsiz. Ya ki aksınca, palançını yaxşı görəsiz, nima üçün? Bir payetler sizge nima kimi geldi, yaxşılığı kıyanadı. Ya ki olsam, kandidir, sizi ticaretinizde, sizi bir yürgüzeyken siyasetinizde onun paydası var. Lekin Müslüman adam bu narsalarga qaramaydi. Buroni yaxshi ko'radigan bo'lsa Alloh uchun yaxshi ko'radi. Buroni yomon ko'radigan bo'lsa Alloh uchun yomon ko'radi. O'sha yomon ko'rayotgan odamini shaxsiyatini yomon ko'rmaslik kerak. Qilayotgan ishini yomon ko'rish kerak. Masalan, o'g'irlik qilayotgan o'g'rini ko'rganda o'zini yomon ko'rmaymiz biz musulmon sifatida. Biz qilayotgan ishini yomon ko'ramiz. Endi shu o'g'irligini tashadimi? Sizde onge nisbeten nafrat kamaslik gerek. Eğer oğruligini taşıgandan kendim yaman körekken bu siz, demek Allah için yaman körmeye tutuyuz bunu. Hasan Basri, Rahimahullah, Basra köçelerde keterken, adamlar bir adamı ortaya alıp, nasıl tepkiler şey yaptı. Ey tepkiler bunu da hamayası götüp aldı. Ay çıktı ki, siz yaman körmesin mi bunu? Akıl bu oğru ki deyişti. Şunda Hasan Basri, men bunu özünü yaman körmeyim ben. O'g'irligini yomon ko'raman dedi. So'ngra aytdiki, agar shu odam suvga tushib, cho'kib ketayotganini ko'rsanglar, qutqarishlik harakat qilarmi deylar? Ha deyshtdi. Bu ham mana shu gunoh degan suvga cho'kib ketyapti ekan, uni qutqaringlar dedi. Mana endi bir shu elaydi, kallalarga soptirib bir elaylar, kallalardagi narsani kimni yomon ko'ryapsiz? Nima uchun yomon ko'ryapsiz? Va kimni yaxshi ko'ryapsiz? Nima uchun yaxshi ko'ryapsiz? Uyalib qolamiz ama. Agar rasmana insob bilan elasak, juda ko'p biz yomon ko'rgan odamlar shaxsiyati uchun yomon ko'rayotgan bo'lamiz. O'zimizni yayimizga to'g'ri kelmaganligi uchun yomon ko'rayotgan bo'lamiz. To'g'rimi? Mo odam haqida nima deysan? Yomon odam. Nimaga? Menga yomon deyishgan. Voy. Senga yomon deb qolsa, bir marta gaplashdingmi? Bir marta safarga chiqdingmi? Pul muomala qildingmi? Qo'shinchilik qildingmi? Sen tanimagan odamni qanday yomon ko'rasan? Kimidir gapi uchun yomon ko'ryapsan. An Abi Umama an Rasulillahi sallallohu alayhi vasallam annahu qol: Man ahabba lillahi va abghada lillahi va a'ta lillahi va mana'a lillahi faqat istakmala al-iymon. Abu Dovud rivoyat. Kimki deyaptilar Rasululloh, Alloh uchun yaxshi ko'rsa, Alloh uchun yomon ko'rsa, Alloh uchun bersa, Alloh uchun rad qilsa, albatta iymonini komil qilibdi. Berayotgan bo'lsangiz Alloh uchun bering. Berdingiz, oldi. Kim sizga hurmatni siz xohlaganda ko'rsatmadi. Achchig'ingiz kelyaptimi? Demak, Alloh uchun bermaysiz. Sizni qilgan yaxshiligingizni qadrlamadimi qavm? Endi to'xtatib qo'ydingizmi shu yaxshiligingizni? Demak, chunki kim uchun qilmayapsiz? Alloh uchun qilmayapsiz. Endi sizni to'riga o'ting desa, birinchi safga chaqirsa, doim atiza aytib, o'shuning uchun muxlis banda hayırlı işte qilib qo'yadi, imkon boricha birovga ko'rsatmaslikka harakat qiladi. Innamaka to'radi. O'shuning uchun kimni yomon ko'rayotgan bo'lsangiz qarang,
Nima uchun yomon ko'ryapsiz? Allohni yaxshi ko'rish, payg'ambarlarni yaxshi ko'rish, solih bandalarni yaxshi ko'rish, mana shu bari iymonni taqozosi bo'ladi. Alloh bilan bo'ladigan odobni 11-chi ko'rinishi qazo va qadarga rozi bo'lish. Mo'minni Robbisiga nisbatan tutish kerak bo'lgan odoblarning eng muhimlaridan qazo va qadarga rozi bo'lishingiz. Mana Allohga tavakkul deysiz. Dehqonchilikni qildingiz, dorini vaqtida qo'ydingiz, dorini bu deydi vaqtida chashdingiz, suvni qo'ydingiz, keyin Allohga tavakkal dedingiz. Musulmon odam ishi shu. Sababini qiladi, natijani Allohga tashlaydi. Endi haqiqiy tavakkulchi ekanligingizni belgisi nima desa, shu tavakkul qilganingizdan keyin qanaqa natija bo'lsa ham rozimisiz? Demak, haqiqiy tavakkulchisiz. Sababni qildingiz, tavakkalni qildingiz, natija sizga yoqmaydigan bo'ldi. Jazavaga tushyapsizmi? Demak, siz tavakkulchi emassiz. Musulmon odamning iymoni qachon komil bo'ladi? Unga kelgan narsa taqdirda kelishi yozilgan edi. Unga kelmagan narsa taqdirda unga kelishi yozilmagan edi. Taqdirda aytgani bo'ldi, tamom, dedimi? Shu odamning iymoni komil bo'ladi. Agar o'sha paytda gugut olib qo'yganimda, bor pulimga. Gugut nech pul edi? 1 tiyin edi. O'sha paytda agar tuz olib qo'yganimda, shuning uchun musulmon odam bo'lib o'tgan ishga agar degan so'z bilan kirishmaydi. Musulmon odam bo'lib o'tgan ishga qaddarolloh deydi. Alloh shuni taqdir qilgan ekan, shu narsa bo'ldi deydi-da, qalbi tamomiy nima bo'ladi? Rozi bo'ladi. Ruhoniyat darslarida aytib o'tdik, ikkita narsa bor. İkkita narsa bor birodarlar. Insonni u mu'min bo'lsin, kofir bo'lsin farqi yo'q. Insonning hayotini jahannamga aylantirib yuboradi. O'tmishiga pushaymon, kelajagidan xavotir. Inson o'tib ketgan ishlarni eslab, pushaymon, afsus, nadomat chekaverar ekan, bugungi kuni rasvo bo'ladi. Inson kelajakda nima bo'lishini o'ylab, kelajak haqida xavotir qilib, siqilib bo'g'ilyapti, bugungi kuni rasvo bo'ladi. Mo'min nima deydi? Bo'lib o'tgan ish bo'lib o'tdi. Alloh xohlagan ekan bo'ldi, ketdi. Endi kelajakdan nimaga xavotir olmaydi desa, kim aytgani bo'ladi? Onasining qornida inson bolasi o'rnashdi, nutfa ko'rinishida. 120 kunga to'lgan kuni rizqi, ajali yozilgan. Kimga uylanadi, nechi pul topadi, qayerda yashaydi, qachon o'ladi? Shunga iymon keltirgan odam Alloh aytgani bo'ldi deb ketaveradi. Ammo hech narsa qilmasdan o'tira olmaydi. Sababini qiladi. An Suhaybin qala, qala Rasulullohi sallallohu alayhi vasallam ajaban li amril mu'min. Inna amrahu kullahu khayrun. Mu'minni ishi ajablanarli, dedilar Rasululloh. Mu'minni ishiga ajablanaman. Albatta uning ishini hammasi u uchun xayrli. Wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Va bu narsa faqat mu'minga berilgan. In asobatu sarro shakara. Agar yaxshilik yetsa shukr keltiradi. Shukr keltirsa Alloh rozi bo'ladi. Shukr keltirsa Alloh nima qilib beradi bu ne'matini? Ko'paytirib beradi. Va in asobatu sarro sabara fakana hayronla. Agar musibat yetsa sabr qiladi, bu ham u uchun foyda. Musulmonga yaxshilik kelsa ham, yomonlik kelsa ham musulmonga foyda. Birinchi holatda shukr keltiradi, ikkinchi holatda sabr qiladi. Ikkala holatda ham mu'min agar komil mu'min bo'ladigan bo'lsa yutuqda qolaveradi. Va bu kimga berilgan? Faqat mu'minga berilgan. Mana shu tushuncha bilan mu'min kishi yashar ekan, dunyoda saodatli bo'lishi, oxiratda Allohning rizosiga erishligi shak shubhasiz bo'lib qoladi. Faqat shu e'tiqod bilan yashashlik kerak bo'ladi. Mana shunday bir ajoyib muvaffaqiyatga erishlik uchun kishi faqat mu'min bo'lishi va iymonni taqozosiga ko'ra hayot kechirish kerak bo'ladi. Shuning uchun ba'zi ulamolar mana shu hadisni ta'riflab, ushbu hadis deyishadi. Islomning yarmi yoki islomning butunlay o'zi deyishadi. Va bu gap mubolag'a emas, birodarlar. Demak, odob bilan sanab qo'yamiz. Mu'min odam Alloh taologa nisbatan odoblari muhabbatli bo'ladi, zikrni ko'p qiladi, Allohning hukmiga rioya qiladi, ixlosli bo'ladi. Ko'rib turgani his qiladi, Allohdan qo'rqadi, hayo qiladi, taqvo qiladi.
Assalomu alaykum yurtdoshlar. O'zmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.